azizlar, mana bugun bizlar Buxorodagi to'y xizmatiga ham yo'lga otlandik. Azizlar, bizda sizlar uchun yangiligimiz bor. Shahriyor akamiz YouTube kanaliga, Jonli ijro TV kanaliga obuna bo'lib olinglar. Jonli ijro TV kanalida ham bizlarning to'y xizmatlarimizni va konsertdagi xizmatlarimizni kuzatib borishlaringiz mumkin. Azizlar, va albatta bizlardan uzoqlashmanglar, chunki xudo xohlasa sizlar uchun yangiliklarimiz judayam ko'p va albatta sizlarning xizmatlaringizga hamisha tayyormiz. Jonli ijro TV kanalida bizlarni kuzatib boringlar va albatta bizlar sizlarni yaxshi ko'ramiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum azizlar, bizni jonajon muxlislarimiz. Biz aynan Surayyo Abdullayeva bilan O'zbekiston bo'yicha viloyatlarga qarab to'ylarga otlandik azizlar. Bir hozir biz Buxoro viloyatiga G'ijduvon shahriga Faiz to'yxonasiga qarab yo'l oldik azizlar. Yana bitta yangilik, aynan Qashqadaryolik hamkorimiz, ukamiz Shahriyor, yuragida o't bor yigitimiz, aynan Shahriyor ukamizni Jonli ijro TV kanaliga obuna bo'ling. Mana shu kanalda, Jonli ijro TV kanalida, Shahriyor ukamizni kanalida. Aynan YouTube kanalida. Azizlar, Surayyo Abdullayevaning yangi ijod mahsullarini, kliplarini, qo'shiq, to'ylar, hamma ijodidan bahramand bo'lasiz. Va biz adminlarga yozing, biz to'ylaringizda xizmatdamiz. Quvonchli kunlaringizda Surayyo Abdullayeva xizmatingizda. Shahriyor ukamizga omad tilaymiz. Jonli ijro TV kanaliga obuna bo'ling, like bosing, klass bosing, gazini bosing. Omad tilaymiz Shahriyor.